Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, dehqonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Allohning ne'matlarini ko'rib, subhanalloh va bir dehqonni mehnatini ko'rib, mashalloh deysiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlar, poliz mahsulotlari haqida qisqa video olaman. Keyingi video xudo xolasa mana shu hosil haqida to'liq video bo'ladi. Mashalloh, mana shunaqa narsalarni qilayotgan dehqon va mana shunday mahsulotlarni bir xil shaklda yetishtirib berayotgan Alloh naqadar hikmatli zot bo'lsa ekan. Bu Meksika bodringi chiyota deyiladi. Bu haqda bundan ilgari YouTube kanalimizda Agro07 YouTube kanalimizda to'liq videolar chiqarganmiz. Bugun 4-oktyabr. Va bu hosillarimiz pishib yetilyapti. Kecha bugun 1-2 hosilni terib bozorga chiqarishdi. Bu nima ekan degan bizni videomizni yangi ko'rayotganlar uchun bundan bir necha xil taomlar, salatlar tayyorlasa bo'ladi. Buni judayam insonga shifo bag'ishligi katta. Ha, qarang, mashalloh. Bu qayerga ekilgan desangiz, hozir ko'rsataman. Xabaringiz bo'lsa, bu yil sovuq qattiq bo'lgan uzumlar ko'p. Bizni Tojikistonda Tursunzoda shahrida bu hozir video qilinyapti. 90% uzumlar sovuq urdi. Va dehqon akamiz bundan unumli foydalanib qolish maqsadida mana shu xo'p, demak, uzumni orasiga 6 metr bo'lgan orasiga o'rtaga erta bahorda tarvuz ekkan edi, tarvuzni orasiga mana shuni ekib chiqqan. Ya'ni Meksika bodringi. Bu tarafi yerga ekilgan mana 6 metrlik uzumni orasiga. Uzumga ham chirmashib ketgan, qarang. Bir donasi 2 metr, 1,5 metr, 2 metr uzoqlikda ekiladi. Bitta palak kam 10 metrgacha cho'zilib ketadi. Ha, bu tarafini armaturdan mana bunaqa yonlariga bunday suqib chiqib, duga bo'lgan mana ichi. Bir tomosha qiling mana. Uzumni o'rnida Meksika bodringi. Buni xomlaycha ham yesa bo'lar ekan. Ovqatga solib pishirib, salyonni qilib ana tomosha qiling. Mana shu ichi to'la meva. Mana barglarni orasida turibdi. Juda ham serhosil. Bitta palagi xo'p 30-40 kilogacha meva qiladi. Balkim undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Hosilni qarang. Mashalloh. Ranglarini qarang, tiniqligini. Bir xil rangda, bir xil ko'rinishda. Bu haqda bir ajoyib videolar qilganmiz. Xudo xolasa keyingi videoyimiz mana shu haqida bo'ladi. To'liq ma'lumot beramiz. Kutib turing. Buni foydalari, qanday ekilish tartibi, xullas hammasi haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Qarang, mana uzum ham bo'lib yotibdi. Uzum endi bu yil mevasi yo'q. Meva qilmadi, buni o'rniga yerdan unumli foydalanish maqsadida mana shu hosil ekilgan.
Mana yonidagi sovuqqa ta'sir qilgan bog'lar shundaycha turibdi. Yaxshi dehqon, ya'ni ishni ko'zini biladigan dehqon yerdan unumli foydalangan. Maşallah, qarang. Tagini qarang, salqinligini. Buni tepasida qopdi mevalar. Buni tepasida. Rangini qarang, chiroyligini. Mana bunday qilib ochib chiqilsa hamma mevalar aslida ko'rinadi. Mana tepaga chiqaylik, mana aka esa qo'yib qo'yishibdi. Eh, maşallah. Ana manzarani qarang, chiroyligini. Bu yerda tonna tonna Meksika bodringi bor. Ana salat qilishga, konserva zavodiga qancha desalaring qilib beradi, xudo xolasa. Mana shu akamiz urug'idan ham, ko'chatidan ham, mevasidan ham. Xudo xolasa keyingi video nomerlarini qo'yib hammasi haqida gapiramiz. Kanalimizda yangilar, podpisatsiya qilamiz. Dehqon akamizni ishini qo'llab-quvvatlash maqsadida bittadan like bosamiz. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.